Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, mana срочно ofisga yetib keldim, chunki bizda YouTube giveaway'imizni ikkinchisini biz tugatdik. Eng главный приз Nexia avtomobili edi. YouTube akamiz kepti ofisga, mana shu сразу yetib keldim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz? Sog'liklar, kayfiyatlar. O'z akamiz o'zini tanishtirishdan oldin mana shu narsani aytib o'tmoqchiman. Do'stlar, YouTube giveaway'imizni 3-inchisiga start beramiz. Tez kunda murojaat uchun telefon raqamlarni ekranlarda ko'ryapsiz. Agar siz bloger bo'lsangiz, siz o'zingiz kanalingizga 3000tadan 5000tagacha podpischik qilmoqchi bo'lsangiz, murojaat qilasiz. Hammasini sizga tushuntiradi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qayerdansiz, kimsiz, o'zingizni tanishtiring birinchi. Ismim Komiljon. Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridan. Komil vlog ham Kattaqo'rg'ondan bilasiz. Qarangda, hozir ko'pchilik aytishi mumkin-da, nima uchun faqat Kattaqo'rg'onliklar yutyapti sizni YouTube giveaway'da deb. Buni oldin ham Matizni Kattaqo'rg'onlik bola yutib oluvdi. Shu haqida ham hozir keldingiz-ku, aytdingiz, mani sinfdoshim yutib oldi deb, nimadir dedi, shuni tushuntirib bering. O'rtog'im bo'lasiz, o'sha sinfdoshim yutib oluvdi. Matiz yutib olgan bola. Matiz yutib olgan bola, o'shanga qiziqdim. Bir yozaychi dedim, nima bo'lay ekanda. O'sha odamlar podpischik bo'ldim. 70 ta sponsorga podpischik bo'lib chiqdi. Sponsorga. Lekin kommentga yozib chiqdim. Har bittasiga. Har bittasiga. Nechtadan kommentariy yozdingiz? 5ta, 6ta. Kommentariyadan yozib chiqdim. Yozib chiqdim. Erinmay. Erinmay yozdim. O'ylamadingizmi vobshe-da mashina yutib olaman deb? Yo'q, o'ylamagandim. Prosta, prosta. Ha, sinab ko'rdim, omadim bor ekan. Chiqdi mana. Hozir baribir ko'pchilik ishonmaydi-da, aytadi, bu sizlarning odamingizlar, buni oldingizni ham Kattaqo'rg'onlik bola yutib oldi, ikkinchisini ham Kattaqo'rg'onlik bola yutib oldi. Shu haqida nima deya olasiz? Sizni men birinchi marta ko'rib turibman. Shunaqa tanishchilik joyimiz yo'q. Shu omadim bor ekan. Menga chiqqan ekanda. Hamma omad tilayman. Ishonib o'ynasa bo'lar ekan. Haqqoniy o'ynagan. Biz siz ham biror so'm pul oldingizmi? Yo'q, yo'q. Bir so'm pul, eshitdimmi? Bepul ishladingiz, o'zingiz prosta xizmat. Podpiska bo'lsa, kommentariy yozish shu. Yozish, xizmat mana yozish bo'ldi, bu shu. Demak, честный машина уже сізіке. Хозы, достлар, машина нима деп жазыпты? Бу жерде. Хозы бирден чыгып, сейли көрсөтөбүз. Мана машинанын калты, брат. Хозы бирденге. Ага, бирденге мана, достлар. Мана бу STS-касы машинаны. Эми тош чыгып көрсөтсөң мүмкүн эмес, балки нима кылышам? Бу PTS-касы. Мана бу купли продажасы. Бу машинанын hamma документтери. Hozir borib chiqamiz ko'chaga, mashinani o'zini ko'rsatamiz, o'sha mashinani haydab ketasiz. Prava bormi? No. Pravangiz bormi? No. Seriozmi? Mashinani nima qilasiz endi? Shu yerga haydaymiz. Haydaysiz. Sotmaysiz. Yo'q. Sotish. Yo'q, sotmayman. Realni hozir ko'pchilik real ishonmasligi mumkin. Nima uchun Kattaqo'rg'onda? Mana birinchi Kattaqo'rg'ondan tushdi, men aytdim, bilin, odamlar o'zi gapiradi. Lekin do'stlar, bu невозможно. Mana o'zingizlar hozir shu kusok videoni ham qo'yib bering, pahlavon. Men mana buni qildim, orqada o'zimman, telefonni oldiga qo'yib, tezlashtirib, o'shanchidan tanlaganman. Bu baxt, omad akamizga ekan. Qaranglar. Men pastga, tepaga har xilcha qilib o'tkazaman, bu narsani prosta tanlab olishni imkoniyati yo'q bo'ladi. Shu hammasi честный. Честный qilyapsiz do'stlar, o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Ketdikmi? Ketdi. Bismillahir rahmanir rahim. Nima bo'lsa ham shu muhtoj bo'lgan odamga bersa. Ketdi. Shuron. Ma. Tepaga. Pastga, o tepadagilar ko'p hali. Shuroni. Yo'q, prosta tepaga. Pastga. Tepaga. Pastga. Tepaga. Pastga yaxshi ko'rinyaptimi? Tepaga. Meni ham o'zimni ham ko'rsatingda, shtobi chestim bo'lmadi, unaqa gaplar bo'lmasin. 3 ga sanayman. Uni aniqlash kerak. Ya'ni bu birinchisi omadda. Короче, past tepa mana har xilcha qilyapman. 3 sekundga qo'yaymi? Yo'q, o'zim sanayman. 5 ga sanayman. 1 2 3 4 5 to'xtang. Ana. Hacho Nexia.
Хочу Nexia. Телефон керек, телефон. Телефон, а шинге кирип койган шинге? Оз, кана керек. Во, бул, телефон, телефон, озамайла көрөсүздөр. Хош болсун. Яна бир марта табриктайман. Жакшы күнлөрүңүздү хайдаң. Уйдагылар ишондумы, жокмы? Э, ишонду. Ха? Яга, хоз жүрөлө көчөгө чыгабыз, машинаны топчурабыз. Данали жаб иште. Кеттик. Ха, машин. Йокту халы. Устума көрүп турупсуз, кор болсун. Эч ким хайдаганы жок. Маш кандай окуп келген болсок, худу шуной турупту. Очиңчи? Lekin do'stlar, balonlari, letni balonlar ehtiyot bo'lib qaytib ketasiz. Ishi ham yaxshi bo'pti. Bu yerdan, bu yerdan harakat qiling. Siz videoga tushmadingiz. Shuni ham olib qo'yaym. Keling, keling, bu yoqqa keling. Просто keling. Bu yoqqa. Syomka qilyapti telefon bilan. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Siz kim bo'lasiz bu yerda? Ағайыңызды бар. Ағар бермаса бұры ұрып келеман дейсіз да? Габ ел. Қорсан тілі, яныңыз бұл құрсыз да? Қойлау қуатлаш келдік дей. Габ ел. Ма ақамыз бар, ешікді ұшып, кіріп, мана. Осы бәрден ешікді ұшар. Ұшылды ме? Йоқ, яқылы ет. Қаққат мұзлап қопты. Бүгін оңғыр оғанды, мана бұл қарай. Ұстықаны мұзлаға. Do'stlar, mashina eshiklari muzlab qopti. Bu anchadan beri qaytalmagan. Deta bir qancha bo'ldi? 1-2 haftadan beri qaytaganingiz yo'q. Ha, bro. Bro qaytagan yo'q. Короче, yomg'ir yog'gan, qor yog'gan, eshiklari muzlab qolgan. Lekin bu eshikdan kirib yondirdik, mana bittada zavodet bo'ldi. Ishlaydi-ku. Dokumentlar hammasi normal, nomerga probit qilib ko'rishinglar mumkin. Hammasi chetsin. Mashin bratan, sizniki. Faqat kini ehtiyot bo'lib qaytib ketasiz, chunki balonlari letni. Ehtiyot bo'lib qaytasiz. Hozir mashina qiziydi. Eshiklari ham havosi ochiladi. Prosta muzlab qolgandir. Prosta kelinglar qanchalik muz bo'lsa ko'rsatsam ham sizlarga. Mana bu yomg'ir yog'gandan keyin mana muzlab ketgan. Yomg'ir yog'ganda mana. Qarang. Qarang. Muzlab yotibdi. Olib bemalol haydab ketasizlar. Provayz bor. Bo, bo. Ha? Bo, bo. Bo'ldi. Yana bir marta ad dushi tabriklayman. Rahmat. Omadingizni bersin. Do'stlar, sizlar esa YouTube giveaway'imizni 3-chisiga qatnashinglar. Sizlar ham mana shunday bir next YouTube olasizlar. O'z birinchi YouTube giveaway'ini ko'rdingizmi? Birinchisini ko'rmadim, ikkinchisini ko'rdim. Ha, ikkinchisini ko'rdim. Matiz o'ynalgan paytda ko'rishni boshladim. Ha, Matiz o'ynalgan paytda ko'rishni boshladingiz. Ha. Qarang, bitta ko'rdi shapa. Na, qiziq bo'ldi. Kim nomadi bo'lsa o'shanikida. Yana hozir nima san bular? Haydab ketganingiz ham bir nima qilamiz, olamiz, shu bilan mo'sh ketdingiz. Shunaqa do'stlar, telefon raqamini bilasizlar, ha? Keyinchalik qani buni taqdiri nima bo'ldi, mashin hammasini so'rab kim, agar kimdadir samnene bo'lsa bemalol uchrashishlar mumkin. Kim San Peterburg shahrida bo'lsa, ishonmayotgan bo'lsa yoki ну, хамас телефон рақамыны уже біласылы. Хамайлаға рахмат. Сау біласылы. Мана яна бір подписчикімізді Йо-Джойдан құрсан қылдық. Омайызды берсін. Яңы елге сауға. Яңы елге сауға бөлді, а, насам дейді. Яңы елге сауға. Абдуши. Mana o'ynab Nexia yutib oldim. Ha, normal mashina. Ya omad. Omadda bu. O'ynaylar, sizlarni. Zo'r mashina bo'lmaydi, opa. Men qattiq qonay o'ynayman. Yozadi. Ha, yo'g'i. Hali yana bo'ladi, yana yozar. Demak, do'stlar, hozir mashin qizishi uchun mashina yondirib qo'yamiz. O'zgina tifalda issiq suv qilib, agamiz chiqib, o'zi eshiklarni ochib, haydab ketasiz endi. Gap yo'q. Dokumentlar mana qo'lda ekani, hamma hujjatlarni oldi. Shu, hozir shuna kiramiz ofisdan. Bir paket yonib qizib tursin. Tifalda bitta issiqroq suv qilamiz. Laboylarni ochib olasiz, keyin o'sha uyog'ini haydab ketib qizdi olsa bo'ladi. Shu jarayonni ko'rasizlar. E, birdaniga aka haydab ketadi. Masuq qotib ofis kiraman o'sha. Короче, hozir biz esa shu sherlar jangini montaj bilan shug'ullanyapmiz. Jotki montaj qilib, bugun xudo bo'lsa chiqarishimiz kerak bu narsani. Thank you.
ochildi. Hammaga omad, hamma kelayotgan yangi yillari bilan o'ynaylar, sizlarni kutaylar. Rahmat.